2007 yil 18 yoshimda bokira qiz bo'lib turmushga chiqqanman. Allohga shukr, to'yim juda ham yuqori darajada o'tgan va farzandim bor, Temurxon degan. Bu haqda mana muxlislarim juda yaxshi bilishadi va ayrim sabablarga ko'ra hammani peshonasida bor. Chunki turmush bu bitta bir qanaqadir lotereya desa bo'ladi. Kimdirga omadlisi uchraydi, kimdirga boshqacharoq, omadsizroq. Lekin men o'zimni turmushimni omadsiz demayman. Turmush o'rtog'imni hurmat qilaman haligacha. Birinchi turmushimdagi o'rtog'im, turmush o'rtog'im hamda ular bilan juda yaxshi munosabatdamiz, do'stona munosabatdamiz. Chunki farzandimiz bor. Baribir ham Temurxon otasi bilan aloqada bo'lish kerak. Shuning uchun o'ylaymanki, bu mish-mishlar